Bundan buyog'iga qandoq chiqyapti? Qara. Ha. Mana, to'ldi. Bo'ldi. Ichkaridan chiqayotgan suv mana bu уровень ga chiqib to'xtash kerak emasmi? Ertaga olib turgandan keyin so'raysiz. Qanaqa texnologiya, tagida nima ko'rsatilgan, nima qilingan? Oddiy баклажка, трубочка. Pastiga баклажка da nima bor? Suv bor. To'la suv, to'g'rimi? To'la emas, yarim. To'la suv. Yarim. Adamimiz ishlas, ya'ni ishlas kallamga qoldi. Ertaga turganda o'g'lingizdan so'raysiz endi. Yasabdi, shunaqa ustozlari o'rgatibdi, uyga kelib yasadi. Bu nimani hisobiga shunda? Bosim hisobiga. Xo'p, bosim o'zini вес idan bosadi-ku baribir.